Assalomu alaykum, xayrli kun azizlar. Assaklas Lesika maktabi yana diqqatingiz markazida. Marhamat, bizlar uchun endi esa ikkinchi resmiy darsligi. Diqqat bilan ko'ring, o'rganib qolishga harakat qilingizlar. Marhamat, faqat sizlar uchun Assaklas Lesika maktabi. Azizlar, ikkinchi resmiy darsligimiz biroz qiziqarliroq bo'ladi. Ko'pchilikning talabiga binoan aynan shu harakatni darsga qilib chiqarishga qaror qildik va marhamat, diqqat bilan kuzatib, o'rganib olishga harakat qilamiz. Marhamat. Dastlab oyoq harakatidan boshlaymiz, hamdamdek azizlar. Bir deb oyog'imizni, ya'ni o'ng oyog'imizni ko'tarib turib, to'g'riga qo'yib olamiz. Ya'ni shunchaki mana bu holatda emas, oyog'imizni ko'tarib turib, dastlab qovoqdan va oldiga qo'yamiz. Biroz o'tirgan holatda, ya'ni mana bu holatga kelish kerak va tizzamiz biroz bukilgan holatda bo'ladi. Mana bu holatda emas sizlar, mana bu holatda. Lekin gavdani oldiga tashlamaymiz, gavda doim tik turgan holatda bo'ladi. Boshimizni esa yuqori ko'targan holatda. Marhamat. Bir, o'ng oyog'imizni piyatka holatda, ya'ni tovonimiz yerda, oyog'imizning uchi esa to'liq ko'targan holatda tizzamiz to'g'ri holatda bo'lishi shart va chap oyog'imizning tizzasi esa biroz bukilgan holatda. Endi esa ikkasizlar ko'rib turganingizdek, o'ng oyog'imizni uch qismi yerda va tovon qismimiz bo'lgan holatda. Oyog'imizning orasidagi oraliq masofa juda ham uzoq bo'lmasligi kerak, ya'ni mana bu holatda emas yoki mana bu holatda emas. Ya'ni oyog'imizni, ya'ni chap oyog'imizning tovonini to'g'ri holatda, ya'ni tovon qismining to'g'risida o'ng oyog'imizning uch qismi qo'yiladi. Tovonini ko'targan holatda, tizzamiz bukilgan holatda, chap oyog'imizning tizzasi hali ham bukilib turibdi va keyingi harakatimiz, ya'ni uch deganimiz azizlar, chap oyog'imizning o'rniga o'ng oyog'imiz kelib tushadi. Marhamat. Va chap oyog'imiz oldinga chiqqan holatda, ya'ni tovon qismi yer azizlar, uch qismi esa ko'targan holatda. Va to'g'ri deganimizda sizlar yana chap oyog'imizni mana bu holatda qo'yib olamiz, ya'ni boyagi holat takrorlanadi. Endi esa sizlar biroz tezroq qaytarishga harakat qilamiz. Marhamat, oyog'imiz oldinga sizlar qo'yib olamiz. 2 yonga, 3 oldinga chapamiz va 4 chapamiz yonga. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Endi sizlar qo'l harakatlari, qo'l harakatlari ham juda oddiy. Xohlasangiz mana bu holatda, ya'ni ekranni oldinga chiqargan qo'limiz esa kamarimizni, agar to'yda holatda bo'lsa, kamarimizni ushlagan holatda yoki bo'lmasam qo'lni mana shunday qo'yilgan holatda bo'ladi. Yelkamiz oldinga tashlangan holatda bo'lishi shart, ya'ni gardanimizning to'liq oldi qismini ko'rsatamiz. Yoki xohlasangiz esa sizlar qo'limizni kavkazki holatda ushlashingiz mumkin, ya'ni o'ng qo'limiz to'g'ri yelkamizdan to'g'ri chiqqan holatda, mushtlar mana bu holatda emas yoki mana bu holatda emas, mana shu to'liq holatda va chap qo'limiz tizzaga ko'tarilgan, qo'limiz esa yelkamizda. Mana shu holatda yoki mana shu holatda bajarilishi mumkin. Marhamat, bir yerda o'ynaymiz. Mana bu holatni tushuntirib beraman. Marhamat, qo'limiz faqat mana shu holatda ushlab turiladi. Oyoqlarimiz esa harakatni bajaradi. Marhamat. 1 o'ng oyog'imiz oldinda, 2 yonga, 3 chap oyog'imiz oldinda, 4 yonga. 1 oldinga, 2 yonga, 3 oldinga, 4 yonga. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Endi sizlar mana bu holatda ushlab olamiz. Ko'pincha to'ylarimizda mana shu holatda ushlanadi. Sababi harakat chiroyli chiqishi uchun. Diqqat bilan kuzating, mana shu holatda ushlaymiz va
oyoqlarimiz harakatni bajaradi. 1 onamiz oldida, 2 yonga, 3 chapamiz oldida. 4 yonga. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Azizlar, sizlarga qo'l va oyoq harakatlarini elementar bilan birga tushuntirib berdim. Endi esa musiqa bilan birgalikda men bilan birga qaytaramiz. Ya'ni tezroq holatda sizlar diqqat eslatib o'taman. Xohlaganlar mana bu holatda ishlashi mumkin, xohlaganlar esa mana bu holatda. Bu o'zingizning kelib chiqishingizga, ya'ni fantaziyangizga bog'liq. Marhamat, boshladik azizlar. Mana shu holatda ishlaymiz. Va ketdi. 1 2 3 4 Azizlar, harakatni tugatish qismi esa birinchi darsligimizda o'rgangan harakatimiz, ya'ni tugatish darsligi. Ya'ni azizlar, oxirgi harakatimizni to'r mana bu holatda oladigan bo'lsak, oyog'imizni to'kishimizga qo'llarimiz ko'tariladi va xuddi shu holat sizlarimizni bu tomonga chiqargan holatda, gardan tikishgan holatda boshlarimiz yuqoridi va chap oyog'imizni tizzasi to'liq holatda ushlanadi. Yana bir marta azizlar, 1 2 3 to'r va 1 2 juda ham oson azizlar, agarda kimda-kim tushunmasa har doimgidek videoni qayta ko'rish yo'li orqali o'rganib olishi mumkin. Biz esa birgalikda davom etamiz azizlar. Marhamat. 1 2 3 4 Mana azizlar, talablarga binoan ikkinchi lesson darsimizning harakati o'z nihoyasiga yetdi. Barchamiz diqqat bilan ko'rib o'rganamiz azizlar, qattiq bajaramiz va video atletlarni oldingi safargidek Instagramdagi profilim yoki bo'lmasam Telegramdagi profilimga jo'natamiz. Agarda kimda-kim lessonki maktabida lessonki o'rganmoqchi bo'lsangizlar, quyidagi raqamga murojaat qilish mumkin. Qo'ng'iroq qiling va lessonki maktabimiz a'zosi bo'ling. Albatta, u yerda sizlar uchun professional lessonki ustalari lessonkidan saboq berishadi. Ikkinchi darsimiz o'z nihoyasiga yetkazilib, video atletlarni o'sha profillarimda kutib qolaman. Eng chiroylarini bizga jo'nating va biz quyidagi kanalimizda uni xalqqa namoyish qilamiz. Xayr, salomat bo'ling.